xabaringiz bor mamlakatimiz umumta'lim maktablarida o'quvchilarning xavfsiz va sifatli ta'lim tarbiya olishini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda bu borada prezidentimiz tomonidan vazirlik va idoralar oldiga bir qator vazifalar qo'yilgan o'zbekiston respublikasi milliy gvardiyasi xavfsiz maktab tamoyilining tizimli joriy etilishiga mas'ul davlatimiz rahbari tomonidan maktablardagi xavfsizlik tizimini yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha aniq vazifalar belgilab berildi uning ijrosini tizimli va sifatli ravishda amalga oshirishga yangi ta'lim tarbiya jarayoni ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlashga milliy gvardiya mas'ul etib belgilandi endilikda respublikamizdagi barcha maktablarda xavfsiz maktab tamoyili asosida bosqichma bosqich video kuzatuv moslamalari va tashvish tugmalari o'rnatilib ushbu muassasalarda raqamli xavfsizlik tizimi joriy etiladi. Shuningdek, maktablardagi mavjud qorovullar shtat birliklari milliy gvardiya qo'riqlash bosh boshqarmasiga o'tkazilib ta'lim muassasasi xavfsizligini ta'minlash takomillashtirilmoqda maktablardagi video kuzatuv kameralari to'g'ridan to'g'ri markazga integratsiya qilinmoqda mazkur axborot tizimimizga maktablardagi video kuzatuv kameralari integratsiya qilingan bo'lib o'quv muassasalarining kirish qismi ichki yo'laklari tashqi hududlari doimiy kuzatuv ostida bo'ladi biror bir shubhali harakat sezilganda tezkor harakatlanuvchi guruhlarimiz yo'naltirilib holatga oydinlik kiritiladi shuningdek qo'riqlovga olingan maktablarning pasporti shakllantirilgan bo'lib bunda maktab direktori o'rinbosari profilaktika inspektori mf raisi va sektor rahbarlari haqida ma'lumotlar kiritilgan respublikamiz bo'ylab yangi tizim asosida qabul qilinayotgan inspektor psixologlar dastaval hududlardagi milliy gvardiya bo'limlarida o'quv mashg'ulotlarida ishtirok etishmoqda ular maktablarda xulqi va tarbiyasi og'ir muntazam darslarni qoldiradigan o'quvchilar va ularning ota onalari bilan ishlash barobarida yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida unib o'sishida va bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish uchun turli to'garaklarda ishtirokini ta'minlashga mas'ul bo'lishadi har bir ota ona uchun ham farzandining xavfsiz ta'lim olishi birinchi o'rinda turadi shu ma'noda endi maktablarimizda o'quvchilar nafaqat ta'lim tarbiya olishadi balki ularning xavfsizligi jiddiy ta'minlanadi